Dasturimiz Qur'oni Karim va uning ahli deb nomlanadi. Dasturni ustozlarimiz va qorilarimiz tayyorlashadi. Mazkur dasturimizda avval yurtimizdagi qorilar bilan suhbatlar o'tkazdik. Keyin xorijga chiqish imkoniga ega bo'lib, boshqa qorilar bilan uchrashishga muvaffaq bo'ldik. Endi esa siz bilan suhbatlashish sharafiga muyassar bo'lib turibmiz. Xush kelibsizlar. Marhabo. Qadamlaringizga hasanat. Ummatga yaxshilik tarqatayotganingiz uchun Alloh sizlarni mukofotlasin. Inshaalloh. Bilasizmi, bizni qorilarimiz sizni juda ham yaxshi tanishadi. Lekin qolgan jamoat siz bilan tanishish istagida edi. Shuning uchun marhamat qilib yoshligingiz, ilm tahsilingiz haqida so'zlab bersangiz. Eshitishimizga qaraganda ilk ta'limni otangizdan olgan ekansiz. Ha, shunday, barakalloh. Allohga hamdlar va Rasulullohga va u zotning oilalari va sahobalariga salovat va salomlar bo'lsin. Qur'on va Qur'on ilmlari kanalida hozir bo'lish men uchun sharaf. Xususan fazilatli Shayx Hasan bilan hamsuhbat bo'lishdan boshim osmonga yetdi. Alloh ul kishini o'z hifzi himoyasida asrasin. Shayx Hasan bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlarida uchrashish baxtiga muyassar bo'ldim. Ushbu majlisda hozir bo'lganimdan xursandman. Meni musulmon oilada dunyoga keltirgan Allohimga hamdlar bo'lsin. Otam ham, bobom ham musulmon. Men Somalida tug'ilganman va o'sha yurtda o'sib ulg'aydim. Xususan Somalining poytaxti Mogadishoda. U yerda otamning masjidi, o'quv yurti va madrasasi bor edi. O'sha yerda tahsil oldim, ilm asoslarini o'rgandim. Xususan otamning qo'lida Qur'on o'rgandim. Shuningdek, fiqh asoslarini, nahv va boshqa ilmlarni o'rgandim. Lekin asosiy e'tibor Qur'on va Qur'on ilmlariga qaratilgan edi. Qur'oni Karimni to'liq yod oldim. O'sha paytda necha yosh bo'lganimni aniq ayta olmayman. Lekin hali balog'atga yetmagan bola edim. Xullas, Allohning fazli bilan otamning qo'lida Qur'onni yod oldim. So'ngra otamga Qur'onni o'qib berdim. Otam menga Shotibiyani yodlatdilar va 7 qiroatni o'rgatdilar. Shu tariqa ilm olishda davom etdim. Keyin milodiy 81-yilda qiroat ilmini davom ettirishim uchun otam meni Misrga jo'natdilar. Ha. Allohning tavfiqi bilan Qohiradagi Shubro qiroat o'quv yurtiga kirdim. U yerda katta ustoz olimlardan ilm oldim. O'quv yurtidagi rasmiy ta'limdan tashqari boshqa shayxlardan ham ilm oldim. Xususan Muhammad Ismoil Hamadoniydan ta'lim oldim. U zot katta qorilardan bo'lib, barcha mashhur qorilar u kishining ilmidan bahramand bo'lishgan. Jumladan Shayx Abdul Bosit, Shayx Mahmud Husoriy va hokazolar. Qorilardan Shayx Banno va Shayx Toblaviy kabilar u zotga Qur'on o'qib berganini ko'rish baxtiga muyassar bo'lganman. Misrda tahsil olganimdan keyin Somaliga qaytib borib, u yerda mudarrislik qildim. Otamning masjidida faoliyat olib bordim. Otam oxirgi paytlarda betob bo'lib qolgan edilar. Somalida fuqarolik urushi boshlanguncha o'sha yerda dars berdim. So'ng Somalidan ketdim va Qatarda qo'nim topdim.
O'shanda 91-yil edi. O'sha paytdan beri oilam bilan Qatarda yashayapmiz. Lekin ziyorat va da'vat maqsadida yurtimga borib turaman. Alloh doim bizni o'z rioyasida saqlasin. Hammamizni o'zi panohida asrasin. Qatardagi hozirgi faoliyatingiz haqida so'zlab bersangiz. Biror o'quv yurtida dars beryapsizmi? Ochig'ini aytganda, Qatarda qiroat o'quv yurti degan rasmiy madrasa yo'q. Lekin o'rganaman desangiz, Allohning fazli bilan masjidlar ochiq. U yerda darslar, ilmiy halqalar mavjud. O'zim ishlaydigan masjidda men ham dars beraman. Talab ilmlar kelib, qiroatni o'rganishadi. Ba'zi talab ilmlar Allohning marhamati bilan qiroatni o'rganib, boshqalarga o'rgatishadi. Qatardagi masjidda imom xatib bo'lib ishlayotganim uchun ishimga taalluqli vazifalar bilan ham mashg'ul bo'laman. Shunday. Alloh sizga ham, bizga ham, barcha mu'minlarga barokatini yog'dirsin. Amin. Hazrat, padari buzrukvoringizning boshidan o'tgan voqealar haqida so'zlab bersangiz. Xususan, bir majlisda u kishining Samarqandga borganlari haqida aytgandingiz. Ha. Baraka toping. Ha, yaxshi eslatdingiz. 70-80-yillarda Somali davlati sobiq Sovet ittifoqini boshqarayotgan kommunistlar ta'siri ostida edi. Sovet hukumati o'z ta'siridagi davlatlar bilan munosabatni yaxshilash uchun o'zini islom diniga qarshi emasdek ko'rsatardi. O'shanda Sovet ittifoqidagi islomiy qadamjolarni ziyorat qilish uchun Somalidan delegatsiya yuborilgan. Otam rahimahulloh esa somalilik ulamolardan iborat o'sha delegatsiyaga boshchilik qilganlar. Qiblagohimiz o'sha ziyorat haqida so'zlab berganlarida Imom Buxoriy rahimahullohning qabrini ziyorat qilganda juda ta'sirlanganlarini aytganlar. Yig'idan o'zlarini to'xtata olmaganlar. Chunki otam Somalida Qur'on ilmlari mutaxassisi bo'lish bilan birga sunnat bo'yicha ham bilimdon edilar. Imom Buxoriy va Imom Muslim sahih to'plamlaridan va barcha sunan kitoblaridan dars berardilar. Shuning uchun Imom Buxoriyning qabrini ko'rganlarida juda ham ta'sirlanganlar. Alloh bizga o'sha yerga borishni nasib aylasin. Inshaalloh. Inshaalloh. Otamni boshidan o'tgan voqealardan yana biri menga o'zgacha ta'sir qilgan. Saudiyada bergan mablag' hisobiga Somalida katta bir masjid qurildi. Tadomun masjidi. Somalining poytaxti Mogadoshidagi eng katta masjid hisoblanardi. Taxminan 74-75-yillarda masjid ochilgan. Otam masjidning ochilishi uchun yosh qorilardan birini tanlashlari kerak edi. Ya'ni ochilish marosimiga. Ha, shunday. Masjid ochilishi munosabati bilan katta marosim rejalashtirilgan edi. Otam meni tanladilar. Sen Qur'on o'qiysan dedilar. Shunga kelishdik. Qaysi oyatlarni o'qishim kerakligini ham tayinladilar. Masjidga yetib borganimizda qarasam, masjid odam bilan liq to'la edi. Qolaversa, masjid juda ham katta edi. Qo'rqib ketdim. Otamga uzr aytdim. O'sha paytda hali yosh edim. Necha yoshda edingiz? Taxminan 12-13 yosh edim. Otamga, otajon uzr, buncha odamning oldida tilovat qila olmayman dedim. Otam esa, ularga e'tibor berma, o'qi dedilar.
Shunda yig'lab yubordim. Yig'laganimni ko'rib, rahmlari keldi. Xo'p, mayli, hech qisi yo'q, bo'ldi. Istamasang o'qima dedilar. Keyin masjid ichkarisiga kirdik. Masjidga kirib, minbar tomonga yurib borar ekanmiz. Otam menga o'girilib, g'aroyib gap aytdilar. O'g'lim, Qur'on o'qi. Sen ovozingni butun dunyo eshitishini Alloh taolodan so'rab duo qilaman dedilar. Mashalloh. Mashalloh. Shu so'zlarni aytganlaridan keyin shijoatlanib ketdim. Xo'p, o'qiyman dedim. Alloh taoloning tavfiqi bilan tilovat qildim. Tilovatim atrofga taraldi. O'sha ochilish marosimida turli delegatsiya vakillari qatnashdi. Jumladan Saudiyaning sobiq tashqi ishlar vaziri ham bor edi. Yanglishmasam, ismi Saud al-Faysal edi. Otamning aytishlariga ko'ra, vazir bizni yurtda bunaqa bolalar yo'q degan ekan. Otam buni eshitib juda xursand bo'lganlar. O'qigan qiroatim ko'p joyga tarqalgan bo'lsa ham, ovozimni chiroyli deb hisoblamayman. Bu kamtarlik emas. Jiddiy shunday fikrdaman. Ovozi menikidan chiroyliroq qorilar juda ham ko'p. Lekin nazarimda otamni duosini barakasidan Alloh taolo namozda va boshqa yerda qilgan qiroatimni dunyoga tarqatgan. Bu Allohning fazlu marhamati. Qur'oni Karim va uni yodlashning ahamiyati haqida so'rashibdi. Xususan arab va ajam bolalarga buning ahamiyati haqida so'zlab bersangiz. Albatta. Shak shubhasiz Qur'on Alloh taoloning kalomidir. Alloh taolo albatta bu eslatmani biz o'zimiz nozil qildik va shubhasiz o'zimiz uni saqlaguvchimiz deb marhamat qilgan. Qur'on eng yaxshi narsadir. Alloh Qur'onda albatta bizni o'zimiz sizga bu Qur'onni bo'lib nozil qildik deb Qur'onning ulug'ligini bildirgan. Yana bir oyatda darhaqiqat sizga 7 takrorlanuvchini va ulug' Qur'onni berdik degan va boshqa oyatda yulduzlarning botar joylariga qasam ichirman. Albatta, agar bilsangiz bu ulug' qasamdir. Albatta u ulug' Qur'ondir deb marhamat qilgan. Alloh taolo Qur'onning fazli haqida yo'q, buyuk Qur'ondir. U lavhul mahfuzdadir degan. Alloh Qur'onning ulug'ligini, buyukligini bildirib, Qur'onu Karim, Qur'onu Azim, Qur'onu Majid deb atagan. Demak, Qur'on Robbimizning o'zi buyuk deb sifatlagan ulug' kitobidir. Unga hech narsa teng kelmaydi. Men avvalo o'zimga va barcha musulmon erkak va ayollarga, katta yu kichikka aytamanki, Alloh bergan quloq, ko'z va ofiyat ne'matidan foydalanib, Allohning kitobini yodlaylik, hifz qilaylik. Allohning kitobini anglagan qalbni inshaalloh Alloh azoblamaydi. Allohning izni bilan albatta. Agar bugundan boshlab ertagacha Qur'on va Karimning fazilatlarini sanasak, vaqtimiz yetmay qoladi. Lekin bir narsani bilishimiz inshaalloh kifoya qiladi. Allohning kitobini hifz qilgan odamga Alloh taolo boshqalarga nasib qilmagan mukarramlikni beradi. Uni o'z ahlidan qiladi. Allohning odamlardan bo'lgan ahli bor. Ular Qur'on ahli, ular Allohning ahli va xos kishilaridir. Qorining ota-onasini jannat toji bilan mukarram qiladi. Agar kishining qori farzandlari ko'p bo'lsa, shubhasiz uni darajasi boshqalarnikidan yuqoriroq bo'ladi. Qur'on va Karimni yodlashga, o'rganishga astoydil bel bog'laylik. Inshaalloh Alloh bizni muvaffaq qiladi. Inshaalloh. Alloh mukarram qilsin. Amin. Hazrat, Qur'on yodlash va qiroatga oid matnlarni yodlashdagi eng afzal uslub qaysi?
Shu haqida ham gapirib bersangiz. Xo'p, yaxshi. Imkon qadar qisqa va lo'nda javob berishga harakat qilaman. Yodlash ikki qismdir. Ikki qism. Zehnning yodlashi va tilni yodlashi. Zehnda yodlashda tez yodlanadi va tez unutiladi. Subhanalloh. Ya'ni eng tez yodlash zehnda sodir bo'ladi. Agar sizga telefon raqamimni aytsam, 55 67 88 desam, hoziroq yodlab olishingiz mumkin. Miyada. Ha, miyada. Lekin uni erta yo indin unutasiz. Nega? Chunki zehn ma'lumotni shunday qabul qiladi. Zehn qabul qilgan narsani xotirada mustahkamlaydigan narsa bu tilning takroridir. Ko'p takrorlash orqali ma'lumotlar xotirada mustahkam o'rnashadi. Padar buzrukvorim rahimahulloh aytardilar: nega odamlar Fotiha surasini adashmay o'qiydi? Holbuki Fotiha ham Qur'on suralaridan biri, boshqa suralardan oson joyi yo'q. Nega ko'pchiligimiz qalbimiz g'ofil holatda o'qisak ham Fotihada xato qilmaymiz? Chunki u ko'p takrorlash orqali xotiramizga mustahkam o'rnashgan. Shuning uchun xotirjam o'qiymiz. Xotirjam. Qur'onni yod olishni istagan odamlarga tavsiyam shuki, ta'limning boshidanoq takrorlashga e'tiborli bo'lishsin. Faqat zehnda yodlashga suyanib qolishmasin. Sahifani boshidagi oyat falon, oxirdagisi falon ekan deb kifoyalanmasin. Qayta takrorlayversin. Boshida ana shunday ko'p takror qiladi-da, yaxshi yodlab olgach, endi takror o'rnini kunlik vazifa egallaydi. Vazifani hech qachon tark etmasin. Masalan, har haftada xatm qilsin. Aslida bu hofizi Qur'on qilish kerak bo'lgan eng oz vazifadir. Otam rahimahulloh bilan meni o'rtamizda bo'lib o'tgan shu mavzuga oid voqea odamlar orasida mashhur. O'sha voqeani so'zlab bersangiz. O'sha paytlarda Misrdagi Azhar universitetida o'qirdim. U paytlarda hech kimda mana bunaqa telefon, internet kabi aloqa vositalari yo'q edi. Bunaqa narsalar haqida odamlar eshitmagan ham edi. Shu bois padar buzrukvorim Qohirada to'xtab o'tishlari haqida umuman xabarim yo'q edi. Otam tibbiy ko'rikdan o'tish uchun shogirdlari bilan Italiyaga safarga chiqqan ekanlar. U shogirdlari Italiyada elchi bo'lib ishlardi. Yanglishmasam o'shanda milodiy 82-yil edi. Samolyot bir necha soatga Qohirada to'xtab o'tadigan ekan. Otam juda ham hurmatli shayx bo'lganlari uchun Misrdagi Somali elchixonasi xodimlari u kishini kutib olib, mehmonxonaga joylashtirishibdi. Otam ularga: "O'g'lim shu yerda o'qiydi, ko'rishsam bo'larmikin?" deb so'rabdilar. Ular: "Ha, olib kelishimiz mumkin" deyishibdi. Ular yuborgan mashina kelib, meni olib otam joylashgan mehmonxonaga olib bordi. Ota o'g'il ko'rishib salomlashganimizdan so'ng qarindoshlarim, tanishlarim haqida so'ray boshladim. Falonchi nima qilyapti, pistonchi qayerga ketdi va hokazolarni so'radim. Chunki o'sha paytda telefon kabi aloqa vositalari yo'q. Holatdan bexabar edim. Shunday savollar berishni boshlaganimda otam: "O'g'lim, men senga ozgina pul berish uchun chaqirtirgandim" deb $200 berdilar. Va shu pulni olginda bekorchi savollar bilan meni Qur'on virdimdan mashg'ul qilib qo'yma. Istasang men bilan birga Qur'on o'qi. Samolyotim uchguncha o'qiymiz. Agar istasang bor, o'qishingga qayt. Lekin mendan falonchi, pistonchilar haqida so'rab, Qur'ondan chalg'itma dedilar. Bo'ldi. Birga qiroat qilamiz dedim. Birga Qur'on o'qidik. Otam bilan chorak poradan navbatma-navbat o'qidik. Parvoz vaqtigacha taxminan
5-6 pora Qur'on o'qib qo'ydik. Ha, Mashalloh. chunki otamning kundalik virtlari 10 pora edi. Mashalloh, subhanalloh. Safarda ham, boshqa holatda ham virtlarini qo'ymasdilar. Behuda suhbatlarga vaqtlari yo'q edi. Ha. Alloh bizga ham nasib aylasin. Turli qiroatda o'qirmidilar? Ha. Turli qiroatda o'qir edilar. Har bir rivoyatda alohida xatm qilar edilar. Mashalloh. Alloh siz-u bizlarga rahim qilsin. Yaxshiliklar bilan mukofotlasin. Baraka topinglar. Qur'on ahliga, Qur'on ixlosmandlariga va Qur'on yodlayotganlarga nasihat qilsangiz. Nasihatim o'sha. Jiddu jahd bilan Qur'on o'rganishsin, o'rgatishsin va tadabbur qilishsin. Eng muhimi, Qur'on nozil qilinishining eng asosiy sabablaridan biri bo'lmish Qur'onni tadabbur qilish va har bir oyatda to'xtab tafakkur qilishga e'tiborli bo'lish kerak. Allohning kalomi har qanday holatda foydalidir. Hatto ma'nosini bilmaydiganlarga ham foyda beradi. Ajr yoziladi. Allohga qurbat hosil qiladi. Lekin eng afzali shuki, kishi o'zi tilovat qilayotgan oyatlarining ma'nosini ham bilsin. Qur'on ma'nolarini o'rgansin va Allohning kalomini tadabbur qilsin. Shunda qalbimizda Robbimizning kalomi ulug'lanadi. Bu narsani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning va sahobai ikromlarning siyratlarida ko'rishimiz mumkin. Ular Qur'onni sevishgan, ulug'lashgan. Sahobalar hayotidagi ta'sirli voqealardan birini aytib beraman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan g'azotdan qaytayotganlarida 2 kishini tanlab oldilar va ularga tunda askarlarni qo'riqlab soqchilik qilishni tayinladilar. Ulardan biri tunning birinchi yarmida, ikkinchisi esa ikkinchi yarmida soqchilik qilishga kelishib olishdi. Tunning ikkinchi yarmini olgan kishi uxladi. Birinchi yarmini olgan kishi esa turib namoz o'qidi. Qorong'u tunda mushriklardan biri kelib namoz o'qiyotgan soqchini ko'rdi-da, unga kamondan o'q uzib yarador qildi. Ya'ni soqchiga o'q tegib qon oqdi. Lekin soqchi qiroatni to'xtatmadi. Ikkinchi o'q tegsa ham qiroatni to'xtatmadi. Uchinchi o'q tekkach, ruku sajdalarni qilib, so'ng sherigini uyg'otdi. Sherigi uyg'onib qarasa, boyagi kofir qochib ketibdi. Keyin qarasa, uyg'otgan soqchi yaralangan ekan. Unga qarata, bu nimasi? Nega birinchi o'q tekkandayoq xabar qilmading? Nega meni uyg'otmading dedi. Uning javobidan va Qur'onga bo'lgan muhabbatidan hayratda qoldi. U Allohning kitobidan bir sura o'qiyotgan edi. Qiroatni to'xtatgim kelmadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tayinlagan topshiriqni bajara olmay qolishdan qo'rqmaganimda, qiroatni to'xtatishdan ko'ra hayotimni afzal ko'rgan bo'lardim dedi. Ya'ni men o'lib, anavi kofir musulmonlarga ziyon yetkazishdan qo'rqqanim uchungina qiroatni to'xtatdim. Chunki menga ularni qo'riqlash vazifasi yuklatilgandi. Agar shu xavotir bo'lmaganda, surani to'xtatishdan ko'ra jonim chiqishiga rozi edim demoqchi. Shuning uchun men doim aytaman, ular bilan bizning farqimizni ko'ringlar. Ayrimlarimiz bor. Bir surani o'qishni boshlaydi-da, keyin nimadir arzimas sabab bilan qiroatni to'xtatadi. Kimdir sizga qo'ng'iroq qiladi. Siz esa qayoqdagi gaplarni deb qiroatni to'xtatib qo'yasiz. Bunga o'xshash holatlar ko'p. Facebook va hokazo ijtimoiy tarmoqlar sizni qiroatdan chalg'itib qo'yadi. Biz bilan salaflarning o'rtasidagi farq juda ham katta. Qarang, haligi odam o'z jonini bir surani tilovat qilishni to'xtatishdan qadrsiz deb bildi. Ya'ni o'z ruhini tilovatni to'xtatishdan arzon baholadi. Hozirgilar esa telefon qo'ng'irog'i yo Facebookni deb qiroatni to'xtatadi. Holbuki ikkovi ham Qur'onni yaxshi ko'raman deb da'vo qiladi. O'zingiz aytingchi, qaysi birining da'vosi ishonchliroq? Kalamullohning qadriga yetishimiz kerak. Qur'on ahliga qiladigan nasihatim va tavsiyatim shu. Alloh taoloning kalomini ulug'lang,
O'qing, o'qiting. Qur'oni Karimni yerga qo'ymang, yuqorida saqlang. Hurmat qiling, ulug'lang, e'zozlang. Shunda inshaalloh Alloh bizni darajamizni ko'taradi. Hazrat, so'rashga ijozat bersangiz, sizda kundalik virdingiz qancha? Bir narsa esimga tushdi. Misrdan qaytganimda otam mendan Qur'ondan virding qancha deb so'ragan edilar. Har hafta bir marta xatm qilaman deb javob bergandim. O'zimcha otam meni maqtab, barakalla deydilar deb o'ylagandim. Aksincha, tanbeh berib, nega buncha kam? Bu qanaqasi? Nima? Seni mashg'ul qiladigan xotining, bola chaqang bormi? Shuncha vaqt nima qilasan dedilar. Otam meni 4 kunda yo 3 kunda xatm qilishimni istardilar. Alloh taolo meni shu darajaga yetkazishini so'rab duo qilaman. Lekin hali hanuz 7 kunda xatm qilaman. Allohning izni bilan har haftada xatm qilaman. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Yurtimiz ahli va musulmonlarga tilaklaringizni aytsangiz. Suhbatimizni tugatishdan avval fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, modomiki sizlar Qur'on ahli va Qur'on ta'limi bilan mashg'ul ekansizlar, ikkita nasihatim bor. Birinchi nasihatim juda ham muhim. Hozirgi kunda dunyodagi ko'p Qur'on yodlatish dargohlarida bunga e'tiborsizlik qilishmoqda. U ham bo'lsa Qur'onni vaqf bilan o'rgangan kabi vasl bilan ham o'rganish. Hozirda aksar Qur'on yodlatayotganlar Qur'onni vaqf bilan o'rganishmoqda. Ya'ni har oyatda to'xtabmi? Ha, har oyatda vaqf qiladilar. Ular vaqf o'rinlarini faqat vaqf holatidagina o'rganadilar. Agar o'sha qoridan vasl bilan ulab o'qishni so'rasangiz, so'z oxiridagi harakatini bilmaydi. Vasl esa harakat bilan o'qishni talab qiladi. Vaqf qilish uchun sukun bilan o'qiysiz. Shuning uchun uni to'xtashda vujudga kelgan oriz sukun deb atashadi. Lekin vasl qilib o'qisangiz, harakat bilan o'qishingiz kerak. Xo'sh, qaysi harakat bilan o'qiysiz? Masalan, Fotiha surasini olaylik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Mana bu vasldir. Yaxshi. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bu ham vasl bilan o'qishdir. Buning uchun siz marfu ekanini, undan keyin kelgan bog'lovchi hamza vasl bilan o'qilganda tushib qolishini bilishingiz kerak. Shunda siz oyatni deb o'qiysiz. Vasl bilan o'qiganda vasli hamzani talaffuz qilish mumkin emas. Agar uni tushirib qoldirmasangiz, u qat'iy hamza bo'lib qoladi. Xo'sh, Qur'onni o'rganayotgan tolibi ilm buni qanday biladi? Vasl qilib o'qish bilan. To'g'risi, bu nasihatni mendan avval boshqasi aytganini bilmayman. Har holda buni hech kimdan eshitmaganman va hech qayerda o'qimaganman. Ne'matni zikr qilish qabilida aytamanki, bu meni xulosam, taklifim. Yaxshilab eshitib oling. Kimda kim Qur'ondagi harakatlarni, so'zlarni yodlagan kabi yodlamas ekan, u hofizi Qur'on hisoblanmaydi. Kimda kim Mutlaqo Qur'ondagi barcha harakatlarni, Qur'ondagi so'zlarni yodlagan kabi yodlamas ekan, u o'zini hofizi Qur'onman deb da'vo qilmasin. Masalan, Qasos surasidagi bu oyatni o'qisa. Va tawalla anhum va tawalla ila dhill ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بداية الآية إيش هي؟ فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Bu vaqf. Sukun bilan vaqf qilasiz. Lekin men vasl bilan o'qishingizni so'rasam, qanday o'qiysiz? فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما. Zammali tanvin bilan o'qiysiz. Kasrali tanvin bilan emas. Ko'pchilik undan avvalgi so'z kasrali ekaniga chalg'ib qolib, deb kaslari o'qiydi. Jumlaning asl tuzilishi quyidagicha. قال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Mana buni bilish esa
ilm talab qiladi. Yana bir oyatni Fotir surasida quyidagi oyatni olaylik. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود كلنا عرفنا الوقت. Bu yerda qanday vaqf qilishni hammamiz bilamiz. Ishoning, juda ko'p qorilardan so'zining harakatini so'rasam, bilishmaydi. Chunki ular buni o'rganishmagan. Bu yerda zammali tanvin bor. وغرابيب سود. Ammo birov uni kasrali tanvin, yana biri zammaning o'zi deb javob beradi. Bularni bari xato. Xo'sh, hofizi Qur'on harakatlarini bilmasligi uzrli holmi? Yo'q, aslo. Shuning uchun barcha ahli Qur'on birodarlarga murojaat qilib aytamanki, Qur'on yodlayotgan tolibi ilm vaqf bilan yodlash bilan barobarida vasl bilan ham yodlash kerak. Bu narsa ustoz uchun ham, shogird uchun ham foydali bo'ladi. Bu birinchi nasihatim edi. Umid qilamanki, bunga ehtimom berasizlar. Xususan O'zbekistondagi birodarlarimiz inshaalloh e'tiborli bo'lishadi. Ikkinchi nasihatim shuki, qiroatda mo'tadil bo'lishga intilish. Alloh taoloning kitobida mubolag'a, takalluf va ortiqcha talablarni qilmaslik kerak. Imom Ibn Jazari rahimahulloh o'zining mashhur qasidasida Muqaddai Taul Jazariyada Qur'onni tajvid bilan yoqimli o'qish haqida nima degan? Tajvid talaffussiz, mukammal suratda, qiynalmasdan, muloyimlik bilan nutq qilishdir. Ya'ni kishi Qur'on o'qiganida tabiiy holatdan chiqmaydi. Yuzida zo'riqish paydo bo'lmaydi, qattiq kuchanmaydi va hokazo. Tajvidda mubolag'a qiladigan ba'zi bir kishilardan eshitib qolganimizdek, lablarini beo'xshov harakatlantirmaydi. Bunaqa bo'rttirishning qiroatdagi asosi yo'q. Bunga aslo hojat yo'q. Ya'ni sanadi yo'q. Ha, shunday. Buni hech qanday sanadi yo'q. Allohga hamd bo'lsinki, Alloh ushbu zamonamizda imomlarimiz, shayxlarimiz, qiroatni o'rgangan ustozlarimizning meroslarini bizga boqiy qoldirib qo'ydi. Masalan, Shayx Husari, Shayx Minshaviy va ushbu sohada Alloh bergan boshqa imomlar, ustozlarning avjo yozuvlari bor. Ularning qiroatlarini eshitsangiz, oson, yengil, tabiiy qiroatni ko'rasiz. Biror bir mubolag'a ham, takalluf ham yo'q. Qiroatda mubolag'a qiladiganlarning o'qishidan quloqlar qomatga keladi. Ularning qiroatlarini eshitib kishi lazzat topmaydi. Shuning uchun qiroatda mo'tadil bo'lish, tabiiy ravishda qiroat qilishni nasihat qilaman. Vallohu a'lam. Alloh sizlarni mukofotlasin. Ijozatingiz bilan yana bir savol bersam. Siz qaysi qorining tilovatini eshitasiz? Qaysi qoridan ko'proq ta'sirlangansiz? Eng avval Shayx Husariydan ta'sirlanganman. Mashalloh. Ilk qiroat qilgan paytlarimda Shayx Husariyga taqlid qilar edim. Rahmatli otamning dars majlislarida qorilar taqlid qilmay, o'z ohangida tilovat qilar edi. Men esa Husariyga taqlid qilib qiroat qilardim. Otam Shayx Husariyga taqlid qilayotganimni ko'rib, meni yanada shijoatlantirdi va o'sha paytdagi Shayx Husariyning avjo yozuvlarini olib kelib berdi. Katta plastinkada eshitardik. Bu endi 70-yillardagi gap. Avvaliga Husariyga taqlid qildim. Keyinchalik qiroatim rivojlanib borib, o'z uslubim hosil bo'ldi. Lekin avval boshida qiroat ustozim Shayx Husariy edi. Hozirgacha Shayx Husariyning qiroatini tinglashni yaxshi ko'raman. Shuningdek, ilgari katta ustozlar, masalan, Shayx Minshaviy, Shayx Muhammad Rifat, Shayx Muhammad Imron va boshqa shayxlarning qiroatlarini tinglab rohatlanaman.
Hozirgilaridan haramdagi Shayx Huzayfiyning qiroati ham menga juda yoqadi. Hozirgilar orasida men uchun eng gultojisi Shayx Muhammad Ayyub bo'ladi. Ovozlari juda yoqimli va go'zal. Xususan namozdagi qiroatlari go'zal. Studiyada yozilganlari unchalik emas. Masalan, o'zimning ham ikki xil qiroatim bor. Birinchisi ta'lim uchun studiyada yozilgan qiroat. O'zim shaxsan uni yoqtirmayman. Lekin o'zimga yoqadigan qiroatim namozda qilgan qiroatimdir. O'zim ham ba'zan shunda rohat topaman. Ana o'shanda baraka bor. O'shanda yaxshilik ko'p. Jamoat oldida o'qiysiz va eng avvalo Allohning huzurida o'qiysiz. Namozdasiz. Unda xush o'zgacha bo'ladi. Janob, Alloh sizlarga barokat bersin. Alloh taoladan tez kunlarda sizlarni ziyorat qilishga muvaffaq qilishini so'rayman. Allohning izni bilan madrasa-yu o'quv yurtlaringizni ko'rib kelaman. Sizlardan juda minnatdorman. Shayx Hasan hamrohlari bilan Makka-i Mukarramadagi uyimizga tashrif buyurdilar. Bu uydan umra, haj va ziyorat paytlarida foydalanamiz. Alloh taologa hamd va sano bo'lsin. Alloh sizlarni mukofotlasin. Xush kelibsizlar. Sizdan ham minnatdormiz. Vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Alloh vaqtingizga baraka bersin. Bizni va barcha musulmonlarni sizdan doim manfaatlanish bilan rizqlantirsin. Duolaringizdan umidvormiz. Yurtimizga tashrif buyurishingizni kutib qolamiz. Bu biz uchun katta sharaf. Rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat. Assalomu alaykum. Katta rahmat.